Gapı zor bo'pti lekin qatoy. Hoz bir minut shunday gaplashib uydan telefon qilsam. Alo. Alo. Ho, asa? 2000 dollarlik koinni tanladim. Yo'q, hozir naq koinni olish shartmikin? Yo'q, menga shunisi yoqdi. Shuni olib berasiz. Undan ko'ra bolalarga pampers olaman-ku. Nima? Sizda poliz bormi? Nima menga yetmagansiz? Ho, Asal. Bugunga vaqtliroq kelasizmi? Kelishingizga nima vaqt qilib qo'ying. Asal, to'ydan oldin yana gaplarni repetitsiya qilyapsizmi? Qanaqa uy? Nima dedi siz? Koinni nima qildingiz, tanladingizmi? Qanaqa koinni? Koinni nima qilaman? Koinlarim ko'p-ku. Rahmat, meni o'ylaganingiz uchun. O'g'lim madasini sog'indi, tezroq uyga keling. O'g'lim? Chuvanmi, siz o'g'lingiz bormi shunda? To'ydan keyin Maldiv orollariga boraman degandingiz. Bu ham yolg'onmi? Qaysi to'ydan keyin? O'g'limizning sunnat to'ydan keyinmi? Balki meni dada ham deydi. Ha, siz atadi mashta kim dada deydi? Jo'xon aka? Jo'xon aka? Almashib qopdi-yu. Agar rostdan almashib qopdi. Telefoningizni almashib qolsa bo'lmas ekan. Lekin telefonning o'rniga shu mashinalarimizni almashib qolsa yaxshi bo'lardi. Almashib qolsa yaxshi bo'lardi-yu, lekin almashtira olmayman-da aka. Start berishimga ozgina vaqt qoldi. Bunda omad tilayman. Omadlilar albatta yutadi. Yaxshi niyat qilinglar. O'zbekistonda eng katta garant 230 ming kutilayotgan natija 350 ming. Tesla yoki Starhouse'dan 2 xonalik uy. Homiylar shoshilamiz. 11 mart. Start. Sariq bola shouga. Xush kelibsizlar.